Jo'ja вообще obzon bo'lib ketdi aka. Keyin biz ko'ring, hangamani qilamiz-da. Otabek aka keng. Mana jo'ja kelibdi mahallaga. Endi. Handalak olmayapsiz, jo'ja sotaylik endi aka. Ko'ringchi bir qiziq chiqa bola. Mana. Olimmi? Ha. Bu jo'ja yetti xazinani biri deydi-yu. Mana shu xo'roz aka, mana shu men bildim. O'zim aka yoni bo'lmaydi bular. Nech pul aka bu donasi? Bular aka 15 ming so'mdan. Donasi 15 ming so'mdan. Andijon xo'roz. Andijon xo'roz jo'jalarimiz a. Birovlarimiz 20 ming. Go'shtiki. Dastavkasi qanday bo'ladi endi bularni? Dastavkasi hamma viloyatga qilib beramiz, kelishilgan. Hamma viloyatga kelishilgan holda qilib beriladi. Telefon nomer 88 88 987 97 96 97 96. 96. Telefon nomerlar 24 soat yoniq a. Aka fikringiz narxiga? Narxi yaxshi. Puli bor, yaxshi endi. Olsa bo'laveradi. Men ham og'im bor. Shuni 25 kunlik bo'ldi aka. Handalak kelmasdimi endi janjal olaman. Yo'q, Men sizga o'rniga handalak beraman, kelishamiz-da. yo'q, handalak bo'lmaydi aka. Admin qilaylik. Puli, man nima